Bir oilaning 3 oylik chaqalog'i bor edi. Kunlarning birida uyga mehmon bo'lib yigitning onasi keldi. Uning kelishidan xursand bo'lib tonggacha chaqaloqni o'ynatishdi, erkalatishdi, uxlatishdi. Va nihoyat tongda yigit ishga ketdi, biroq tushga yaqin uyga o'g'lini beshikka qo'shib onasi yoqib yuborgani haqida xabar berishdi. Chaqaloq qanday qilib halok bo'lgani haqida kelinchakdan so'ralganida uning aytgan javobi hammani shokka soldi. Kelinchakning aytishicha, qaynonasi o'g'li ishga ketishi bilanoq chaqaloqni beshigi bilan hovliga olib chiqqan. Biroz o'ynatganday bo'lib beshik ustiga shox tashlab, benzin quyib yoqib yuborgan. Kelinchak tutun hidini bilib hovliga chiqsa, beshik kuyib kulga aylangan bo'lgan. Hech kim bo'lgan voqeani tushunolmay qoldi. Buvi qanday qilib o'z nevarasini yoqib yuborishi mumkin? Bir payt ona o'rtaga chiqib, ko'zda yosh bilan gap boshladi. Bugun mening bu ishimni hech kim tushunmadi, to'g'rimi? Men bugun juda ham afsusdaman. Bundan 25 yil oldin Xudo menga bir o'g'il berdi, boshqa farzand bermadi. Men bu ko'zimning qorasini otasiz katta qildim. Erimning vafotidan so'ng turmush o'rtoq izlamadim. O'g'limni hech qaysi erkakka ishonmadim. O'zimni, yoshligimni, ayolligimni, tuyg'ularimni shu bola uchun qurbon qildim. O'g'lim bo'lsa katta bo'lib Toshkentga kontraktga o'qishga kirdi. Qaragan chog'imda mardikor chiqib o'qitdim. O'qishni tamomlab ish boshladi. Uyimning yarmini sotib uylantirdim. O'g'lim bo'lsa meni yolg'iz qoldirdi. O'g'lim meni yo'qlamadi. Mana to'yiga 2 yil bo'ldi. Hatto bir marta ham telefon qilib xabar olmadi. Bugun o'zim keldim. O'z ko'zim qorasini yo'qlab keldim. Bu dunyo qaytar dunyo deyishadi. O'g'limni ham zurriyodi tashlab ketishi, mendek mahallada, kuyda sharmanda xor bo'lishini xohlamadim. Shuning uchun o'g'lini yoqib yubordim, dedi. O'g'li dod degancha yig'idan tinmasdi. Kelinchak bo'lsa adoyi tamom bo'lgandi. Ona uyga kirdi-da nevarasini ko'tarib chiqdi. O'g'lim, bolang o'lganini eshitganingda o'zingni qanday his qilding? Men shuni his qilishingni xohladim. Men bu tuyg'uni 2 yildan buyon his qilib kelyapman. Ona bolani kelinning qo'liga berib chiqib ketdi. Voqeadan so'ng o'g'il xatosini tushundi. Ishini tashlab kelinchakni olib qishloqqa onasining xizmatini qilish uchun ko'chib ketdi.